Ve aylık emem çıktı. Bu ay mana nima xarajatlarim bor edi bu oyiki. Adasi, kelishingizda dori olib oling. Kichkinangizni sal mazasi yo'q, isitma olyapti. Issig'i balandmi? Ha, baland. Bo'ldi, hop, olib kelaman. Ay, yo, bo'ldi, olib kelaman dedim-ku. Etgancha, kattangiz oyog'iga ham etib olish kerak, ancha sovuq ham tushib qoldi. Bo'ldi, hop. Oyligacha kimdan qarz olsam ekan-a?